Zarina Nizomiddinovaning o'g'li kimga o'xshaydi? Luizada 5600 so'm bir kunga, bir soatga 15 minutga xo'p. Ahad Qayum. Ahad Qayum. Konsert tayyormi tayyor ekan-u? Assalomu alaykum aziz muxlislar, bu safargi video murojaatim million jamoasiga bag'ishlanadi. Men eshitdimki, konsertda 2-3 ta sahna ko'rinishlarida meni nomim, meni ismimdan foydalanayotgan emish. Million jamoasi a'zolaridan va Davron Kabulovdan shuni iltimos qilgan bo'lardimki, iltimos, meni ismimdan umuman foydalanmanglar. Men boshqa san'atkorlarga o'xshagan ayab o'tirmayman. Kamida 1 milliard isrof qilaman. Birinchi kunning o'zidan konsertlaringiz umuman to'xtatilishi ham mumkin. Bu oxirgi konsertlaringiz ham bo'lishi mumkin. Shuning uchun men boshqalarga o'xshagan talashib, urushib, internetga chiqib u narsaga o'tirmayman. Birdaniga isrofga shunday o'tqaman, kamida 1 milliard isrof qilsa. Agar 1 milliard isrofga tayyor bo'lsalaringiz, bemalol nomerlarda meni ismimdan foydalaninglar. Men lekin boshqa san'atkorlarga o'xshab ayib o'tirmayman, aytib qo'y. Миша, иди нахуй. Собирайся в садик. Иди. Миша, быстро вставай. Да иди нахуй. Миша, иди нахуй. Я сейчас по жопе дам. Вставай, одевай штаны. Иди.